Do'stlar, bilasizlar, men o'zim oxirgi vaqtlarda faqat ko'priklardan o'tishga qiziqib qoldim. Eng zo'r ko'priklarni tanlayapman dunyo bo'ylab. Yaqinda Koreyadagi videomni ko'rdinglar, bir ajoyib ko'prikdan o'tdim. Bugun esa Pragadaman. Mana bu ko'prikdan o'tamiz. Sizlarga bor tajribam bilan bo'lishaman. Qani ketdik. 14-asrda qurilgan Charles ko'prigi Praganing borish kerak bo'lgan joylardan biri. Men ham shunaqa qildim. Kun omadli boshlandi. Chunki yo'l bo'yi Praganing go'zal eski shahri bo'ylab sayr qildim. Ajoyib svetofor, turli belgilar yoqdi. Yoqmagani mana bu gul do'koni. G'alati hid kelar ekan. Va nihoyat ko'prikka keldim. Go'zal ko'prikning go'zal boshlanishi. Charles ko'prigiga gotik usuldagi 30 ta shunaqa katta haykallar qatori 651 metrgacha davom etadi. Pastda Vltava daryosi, tepada esa to'la sayyohlar. Unchalik eplolmayotgan rassomlar va ishini ustalari ham bor. Aka yorvorgan. Yorvorgan faqat bu aka emas. Ko'prikdan esdalik uchun rasmga tushib oldim. Ko'prik oxiri ham boshi kabi go'zal tugadi. Pragaga kelganda albatta shu ko'prikdan o'tishingizni maslahat beraman.